Assalomu alaykum. Comebackuz jamoasi sizlar uchun qiziqarli loyihalarni tayyorlashda va taqdim etishda davom etadi. Comeback intervyu dasturining bu galgi soni oldingilardan biroz farq qiladi. Sababi bizning bu galgi mehmonimiz ayni paytda Rossiyada, Rossiya Premier Ligasida Nijniy Novgorod jamoasida to'p tepayotgan chap qanot himoyasining mustahkam poydevori, hujumkor himoyachi, O'zbekiston milliy terma jamoasi futbolchisi Ibrohim Xalil Yo'ldoshev. Biz bugun futbolchimiz bilan onlayn tarzda uchrashamiz hamda atroflicha suhbat uyushtiramiz. Ibrohim Xalil Yo'ldoshev, O'zbekiston milliy terma jamoasiga nomzod hisoblangan yosh iste'dod sohibi. 2001-yilning 14-fevralida Sirdaryo viloyatining Yangiyer shahrida tug'ilgan. Paxtakor klubi tarbiyalanuvchisi. Paxtakor va Bunyodkor klublarida o'ynagan. Hozirda Rossiyaning Nijniy Novgorod jamoasi futbolchisi. U mazkur jamoaga 2021-yilning 21-avgustida ko'chib o'tgan edi. Amaldagi shartnoma 2025-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Ibrohim Xalil Yo'ldoshev Comeback intervyuning bugungi mehmoni. Assalomu alaykum Ibrohim Xalil, sizni onlayn tarzda bo'lsa ham ko'rib turganimizdan xursandmiz. Assalomu alaykum. Ayni paytda Rossiyadasiz. Rossiyada va Rossiya chempionatidagi ishlaringiz qanday ketyapti? Shu Rossiyada o'yinlar hozir chempionat boshlandi, yangi chempionat, yangi sezon. Uje 5-ta 6-ta bizdi. Yaxshi, ob-havo ham yaxshi bu yerda, issiq. Boshlangan yangi mavsumda himoyachi bo'lishingizga qaramasdan gol urishga ham erishdingiz. O'tgan sezon ham bitta gol va bitta pas berdim. Inshaalloh bu sezonda ham inshaalloh ko'proq gol urishga, pas ham ko'proq berishga harakat qilaman. Endi ko'pchilikni qiziqtirgan savol, bu haqda balki oldin ham gapirgan bo'lishingiz mumkin. Sizni ko'pchilik aynan Rossiyaga ketishingizdan avval Italiyaga, Genoaga ketishi mumkin deyishgandi. Bundan tashqari Shvetsariya klubida ham o'ynashingiz mumkin deyildi. Ukraina klublari ham qiziqish bildirayotgan haqida xabarlar chiqqandi, ammo siz Rossiyaga ketdingiz. Shu haqda gapirib bersangiz, shu jarayonlar qanday kechdi? Shu Nijniydan o'tishimdan oldin shu Genoadan ham taklif bo'ldi. Endi bu qanchalik, masalan, 100% yoki bilmayman. Endi agentlar biladi hammasini. Shvetsariyadan ham bo'ldi takliflar. Keyin o'zimda, Nijniyamda o'zimdan anomdan kelib chiqqan holda, masalan, Rossiyadan через Rossiya ketishga qaror qildim. Chunki bu yoqda u yoqqa ketganimdan keyin Yevropada men bilmasdim. U yoqda qanchalik, masalan, может замена да отырып қалармын, может олар ойнатадымы, жоқмы, мен білмедім. Лекин бу жерде шахсан Александр Киржаков билан видеода гаплаштык. Бу жерге кетишимден алдын бир хафта алдын агентлар билан отурмыз, видеода гаплашып, айтыпты Киржаков ойнатаман деди. Шун билан келип чыгып, Россияга жол алдым. Nijniy Novgorod bilan shartnomangiz 1 yilga mo'ljallangan edi. Yaqinda esa bu shartnoma 2025-yilning yozgacha uzaytirildi. U yerda hozir o'zingizni baxtli his qilyapsizmi? Hozircha ha, yaxshi. Hamma sharoitlar bor bu yoqda, chunki Rossiya chempionati ham unaqa past chempionat deb bo'lmaydi. Juda ham kuchli chempionat. Bu yoqda baxtli his qilyapman hozircha, alhamdulillah. Shu o'tgan bir mavsumdan keyin takliflar tushmadimi boshqa klublardan, Yevropa jamoalaridan? Takliflar tushdi o'tgan sezondan keyin. Spartakdan taklif bo'ldi. Yana Moskva shahri, Moskovskiy klublardan takliflar bo'ldi. Shu yerda qolishga qaror qildim. Inshaalloh yaxshi variantlar kutyapman. Boramiz, vaqt ko'rsatadi. Inshaalloh.
Endi o'tgan mavsum Kirjakov jamoani boshqargan edi va sizni ham aynan Kirjakov taklif etgan jamoaga. Bu yil esa bu mavsumda murabbiy almashdi. Aynan Mikhail Galaktionov murabbiy etib tayinlandi. Hozirda bu yangi murabbiy sizga qanchalik ishonch bildiryapti? Masalan, endi ikkalasini solishtirsam, Aleksandr Kirjakov o'tgan mavsumda himoyadan turib atakaga hujumga bo'lgan taktikalari ko'proq bo'lgandi. I Mikhail Galaktionov esa ko'proq o'sha to'p ushlash, masalan, to'pni kontrol qilish qoptoni, har bir detallarini, har bir masalan, qarshi jamoani kim bilan o'ynamoqchimiz, o'shuning bilan har bir o'yinchini bizdagi o'yinchimizga sanoq qilib, solishtirib, kamchiliklarini yoki qanaqa yaxshi kachisalarini belgilab shunaqa qilardi hozir ham. Masalan, endi Mikhail Galaktionov o'ta posiqroq ekan. Yaxshi, menga bo'lgan munosabati ham yaxshi, ishonch bildiryapti. Yaxshi. Mana shu hozir yashab turgan o'sha hududingizda, Nijniy Novgoroddagi o'sha deylik tumaningizda ancha moslashib qoldingizmi? Tanishib chiqdingizmi shahar bilan, tarixi bilan bugungi? O'zi Nijniy Novgorod juda masalan turistik shahar deb desa ham bo'lar ekan, chunki juda ham ko'p masalan boshqa shaharlardan, masalan bizda O'zbekistondan Buxoro, Urganchlar bor-ku. O'shunaqa shahar ekan, lekin unaqa tarixiy obidalar yo'q. Masalan, eski masalan tramvay, birinchi tramvay mashhurdan qolgan ekan. Ko'p boshqa shaharlardan, Rossiya shaharlaridan juda ham ko'p turistlar kelar ekan. Men hamma anularni o'rganib chiqdim desa ham bo'ladi. Hamma joyini bilaman, pashti. Juda yaxshi shahar, chiroyli. Volga daryosi o'tgan. Havo ham, ob-havo ham, lekin qishda juda ham sovuq bo'ladi. Odamlar mana ko'chada ko'radi sizni, masalan, shaharda. Shunda qanaqa munosabat bildirishadi? Bunaqa vaziyat juda ko'p bo'ladi. Masalan, oddiy masalan ko'chaga aylanishga chiqaman yoki nimadir magazinlarga chiqib qolsam, taniydiganlar juda ko'p bo'ladi. Rasmga tushib olaylik deydi yoki shunaqa tanib qoladi, qo'l ushlashib, ba'zi suhbatlashib ham qolamiz. Yosh bolalar, futbolchilar, даже yoshi katta, bu yoqda o'sha yoshi katta odamlar ham juda qiziqadi futbolga. Ular ham keladi Yo'ldoshev deb juda hurmat qiladi mana ko'pchilik. O'zbekistonliklar shu yerda mehnat qilayotgan, o'qiyotgan, ishlayotgan o'zbekistonliklar. Bu yoqda o'zbekistonliklar ko'p, bu yoqda ishlaydiganlar ko'p. Musofirlar. Bu yoqda ham masalan o'yin kuni bo'lib qolsa, hamma o'zbek pashti tushadi, muxlislik qiladi. O'yindan keyin ham ko'rishib, gaplashib, shunaqa bo'lib turadi. O'tgan bir mavsumda Rossiya chempionatida mana o'ynadingiz, Nijniy Novgorodda. Va hozir taassurotlar qanaqa va sizga nimalar bera oldi mana shu o'tgan bir mavsumda Rossiya chempionati? O'zi birinchi Nijniy Novgorodga kelganimda Aleksandr Kirjakov menga shunchalik ishonch bildirdiki, даже ikkita mashg'ulot o'tkazdim ular bilan, komanda bilan keldim, ikkita mashg'ulot o'tkazdim. И сразу уже 3-чи kun Химки bilan o'yin, Moskvaga ketishimiz kerak. Men to'g'risi kutmadim buni. Даже asosiy tarkibda o'zimni ko'rdim. To'g'ri, hayajon bo'ldi, chunki birinchi marta legioner, birinchi marta chempionat, Rossiya chempionatida o'ynayapman. Kuchli hayajon bo'ldi, har bir o'yinchini ko'radi deb o'ylayman bu narsa. Iloji boricha yaxshi harakat qildim deb o'ylayman. Endi bir kamchiliklar bo'ldi. O'yindan keyin gaplashdik agentlar, trener bilan. Hali ishlash kerak edi-da. Keyin o'yinlarga tushib, o'pib yig'ib, yaxshi o'yin ko'rsatishga harakat qildim. Keyinchalik trenerga ham ishonchiga kirdim. O'tgan mavsum juda ko'p narsalarni o'zimga urug' qilib oldim deb o'ylayman, chunki bu mavsum uje bilaman qanaqa o'ynash, qanaqa
harakat qilish kerak maydonda, Rossiya chempionatida qanaqa Rossiya chempionatida qanaqa o'yinchilar o'ynaydi mani kraimda yoki shunga o'xshash vaziyatlar o'zimga dars qilib oldim deb o'ylayman. Inshaalloh keyin shu mavsumda ham yaxshi o'yinlar ko'rsatishga harakat qilaman. Endi aynan Nijniy Novgorod bu faoliyatingizdagi dastlabki xorij jamoasi, endigina legionerga aylandingiz va legioner bo'lish qanaqa bo'lar ekan futbolchi uchun? Futbolchi uchun juda yaxshi taassurot. Boshqa O'zbekistondan tashqari, uydagilardan tashqari, masalan, o'zingizni boshqacha his qilasiz ekan, boshqa shahar, ham boshqa masalan kollektiv, bolalar, masalan, O'zbekistonda o'ynab, boshqa chetga ketganingizdan keyin bu yoqda ham boshqacha kutib oladi. Sizga bo'lgan munosabati ham boshqacha bo'ladi. Chunki legionersiz, legioner boshqacha qabul qiladi bular. Juda katta hurmat bilan. Yosh bo'lishimga qaramay, katta-katta o'yinchilar ham meni yosh deb masalan ani qo'yib qo'yishi mumkin, lekin yoshga qaramaydi bu yoqda. Chunki hamma joyda hurmat, odamga bo'lgan hurmat juda katta. Ko'pchilik legionerlarimizga shunaqa savol beriladi. Ko'pincha solishtirish bo'ladi, ya'ni qaysi ligaga borib o'ynasa, aynan O'zbekiston chempionati bilan solishtiriladi. Rossiya chempionati va O'zbekiston chempionati orasida qanchalik farq bor va qanaqa farqlar bor deb o'ylaysiz? Mana o'zingiz ko'rdingiz. Bunaqa savollar ko'p bo'ldi. Endi eng asosiysini aytsam, shu o'yin jihatdan, masalan, o'ylash, fikr qilish, tez o'ylash, masalan, taktika jihatdan ham, masalan, texnika jihatdan ham juda katta farq bor deb o'ylayman Rossiya bilan O'zbekistonda. Masalan, o'zim ham his qildim, O'zbekiston chempionatida o'ynab, сразу уже Rossiya chempionatida o'ynasangiz uchun juda ham katta atmosfera bor bu yoqda, muxlislar juda ko'p. Ko'p o'ylash kerak, tez o'ylash kerak, tez qaror qabul qilish kerak. Sharoit futboldan tashqari ham masalan farq bor deb o'ylayman. Sharoit jihatdan ham shunga o'xshash joylarda katta farq bor. O'zbekiston chempionatining ham saviyasi Rossiya chempionatiga yetishi uchun qancha vaqt va nimalar kerak deb o'ylaysiz? Nimalar kerak deb o'ylayman. Eng asosiysi shu pastdan masalan poydevorni kuchliroq qilish kerak deb o'ylayman. Chunki eng asosiysi shu yoshlardan tortib birinchi e'tibor qilish kerak. Organizatsiya, masalan, sharoitlar, poyla, kichkina detallar ko'pda. Shunaqa narsalarda Rossiya juda oldinda deb o'ylayman. Yani yaqindagina O'zbekistonda Osiyo chempionati o'tkazildi, U23. Va unda terma jamoamiz safida siz ham o'ynashingiz mumkin edi. Afsuski o'ynay olmadingiz. O'yinlarni ko'rib, shu maydonda bo'lib qolgingiz keldimi shu jamoamiz safida? Albatta, albatta, chunki har bir o'yinni kuzatdim. Chunki hammasi mening tengdoshlarim, birga o'ynaganmiz, birga masalan U19 tengda bizni hammasi qo'l ostida triumfga qilganmiz. Hammasi mening do'stlarim edi. Bilmadim endi, men Alloh nasib qilmagan ekan. Travma bo'ldim, travma oldim sizdan, shuning uchun. Lekin O'zbekistonga bordim o'sha kuni. Trenerlar bilan gaplashdim, shu o'yinni olmayman. Ular ham ko'rdi ahvolimni. Shunaqa bo'ldi. Nasib qilmagan ekan, lekin kuzatdim, juda ham zo'r o'ynashdi. Birinchi o'rinni olsa ham chempion bo'lishlariga haqli edi, lekin balki chempion bo'lishlariga Ibrohim Xalil Yildoshev yetishmagandir balki. Mana Alloh biladi. Endi milliy terma jamoa haqida gaplashsak, baribir ko'pchilik sekin-sekin o'rganyaptiki, sizni aynan milliy terma jamoa safida ham ko'rishga o'rganib borishyapti. Lekin asosiy tarkibda hali muqim joylashmadingiz. Qachon o'sha asosiy tarkibdagi Farruh Sayfiyevni safdan chiqarib yuborishingiz mumkin? Endi to'g'ri terma jamoada raqobat bo'lsa, o'sish bo'ladi. Sog'lom raqobat bo'lsa, o'sish bo'ladi. Men raqobatdan qo'rqmayman. Chunki agar
raqobat boshqa masalan boshqa qonundan bo'lsa, sog'lom raqobat bo'lmasa yoki men unaq o'ynashim kerak, masalan shunaqa shunga yarasha ish tutsa o'yinchi, u sinib qolishi mumkin. Sog'lom raqobat bo'lsa masalan, o'yinchini o'yinchiga qaramasdan o'zini o'yinini nazorat qilib trenerga masalan o'yindan nazorat qilsa, bu yaxshi anot bo'layman. Endi bilmadim, inshaalloh milliy terma jamoada ham yaxshi o'rin tutishga harakat qilaman, yaxshi joylashishga, yaxshi o'yin ko'rsatishga, muxlislarda ishonchini qozonishga. Endi ma'lumki, siz futbolga biroz kechroq kirib kelgansiz, ya'ni 12 yoshingizgacha taekvondo sport turi bilan shug'ullangansiz. Keyin futbolga kirib kelgansiz va umuman futbolga kirib kelishingiz, qiziqishingiz va aynan chap qanot himoyachisi pozitsiyasini tanlashingizga kim sababchi bo'lgan? Shu aytib o'tganingizdek, taekvondoga 5 yoshimdan boshlab qatnashganman. Unga dadam sababchi bo'lgan to'g'risida. Mana o'sha taekvondo to'garagiga olib borib, men ham o'sha paytda qiziqardim to'g'risi taekvondoga, lekin u paytda futbol hayolimda bo'lmagan to'g'risi. Keyin 12 yoshimdan keyin ma'lum hayotimga futbol kirib keldi. Juda ham qattiq qiziqdim. Keyin сразу уже taekvondo sportini tashladim. Dadam, uydagilar umuman to'sqinlik qilmadi bunga. Men chunki o'zimga qo'yib berdi. Qiziqqanligim uchun keyinchalik 7-sinfdan shu Toshkentga Stanislav Petrovich qo'l ostiga bordim. O'sha yerda birinchi bo'lib men napadaychi bo'lganman, to'g'risi. Keyinchalik u yoqqa bordim, polzash o'rta sentralni polzashnikiga o'tdim. Hamma joyda ham o'ynab chiqdim desam ham bo'ladi, to'g'risi. O'ngray bo'lishni, chap taraf bo'lishni Stanislav Petrovich o'sha paytda hamma joyga qo'yib ko'rardi, mana hamma joyni sinab ko'rardi. Ya'ni o'sha paytda chap qanot himoyaga shu Stanislav Petrovich sababchi bo'lgan, qo'ygan. Undan keyin yaxshi taassurot qoldirganman, bilmadim. Keyinchalik shu dublyorda ham o'ynab qoldim. Aynan mana shu chap qanotni tanlashingizga xorijlik, balki futbolchilar ham sababchi bo'lgandir. Qaysidir o'sha xorijlik Yevropa jamoalarida o'ynaydigan chap qanot himoyachilardan kimlarga ko'proq havas qilasiz, andoza olishga harakat qilasiz ulardan? Lekin ular sababchi bo'la oladi, bo'ldi deb o'ylamayman, lekin hozirda men qiziqayotgan futbolchilardan shu Bavariyadagi chap qanot himoyachi Alfonso Davis, Barselonadagi Jordi Alba, Liverpooldagi Robertson, ularga o'yinlariga qiziqaman. Futbolda agentlar ham muhim ahamiyatga ega deyishadi hozirgi paytda. Endi sizning ham agentingiz bu Eldor Shomurodovning agenti va umuman o'zi fikringizcha qanaqa, futbol agentlari qanchalik muhim hozir futbolchilar uchun? Hozirgi zamonaviy futbolda juda katta ahamiyat kasb etadi agentlar. Chunki masalan, chetga ketmoqchi bo'lgan yoki top klublarda o'ynamoqchi bo'lgan futbolchi uchun agent juda muhim bo'lyapman. Chunki ularsiz bilmadim, ularsiz ketish juda kam deb o'ylayman. Masalan, agentlarda roli hamma biladi, baribir shu boshqa jamoalar bilan boshqa jamoalarda gaplashadi, taklif qiladi, masalan o'yinlarni ko'rsatadi. Juda katta rol o'ynaydi deb o'ylayman. Shu agentlar futbolchi o'sishda ham to'xtab qolishi mumkin deb o'ylayman. Masalan, chet eldan ko'radi agentlar bo'lsa. Hozir ayni paytda agar takliflar tushsa, qaysi chempionatlarga o'tgan bo'lardingiz? Turkiya chempionati, arab mamlakatlari jamoalari yoki Koreya, Yaponiya jamoalari, top 5 dan tashqari ligalarda bo'lsa. Top 5 Yevropadan tashqari to'g'ri. Iloji bo'lsa shu arab davlatlariga ketgan bo'lardim. Ya'ni hozir arab jamoalardan taklif tushsa, ketishingiz mumkin, o'tishingiz mumkin.
İbrahim Halil Yo'ldoshev uchun eng yuqori cho'qqi qaysi? Endi ham har bir futbolchi uchun bu eng yuqori cho'qqi shu top chempionatlar. Men uchun ham top 5 chempionatda o'ynash men uchun eng top bo'lmay, endi Alloh nasib qilgani to'g'risi. Men Barselonada o'ynagim keladi. Barselona jamoasida o'ynab, Ispaniya Yevropa chempionligasi. İnşallah. Yaxshi. Shu vaqtga qadar davom etgan futbolchilik faoliyatingizda qanday qiziqarli voqealar, esda qolarli lahzalar bo'lgan? Qiziqarli voqealar. Esda qolarli, men uchun esda qolarlisi shu bir safar o'tgan paytimda Stanislav Petrovich qolasida shunaqa vaziyat bo'lgan. Men uchun endi qiziqarli deb bo'lmaydi, lekin esda qolarli deb bo'ladi. O'sha paytda men dublda o'ynardim. Uncha ba'zi o'yinlarda men o'yin chiqmaganda, o'yinim chiqmagan paytlarda o'sha Stanislav Petrovich juda qattiq qo'l edi, to'g'risi. I ko'p qoyirdi, masalan, ko'p ana berardi. Endi ruslar bilasiz, qanaqa ana quladi. O'sha payt futbolga futbolni tashlash mandaqasi bo'lganda menda shunchalik futbolni ana bo'lib ketganman. Shunaqa ana bo'lib qolganman, tuyg'u bo'lib qolganki, keyin futbolchilar, o'yinchi yonimdagi do'stlarim kelib, dalda berib shunaqa vaziyat bo'lgan, men esda qolardi. Keyin o'zimni qo'lga oldim. Dasturimizning nomi comeback va shu sababli ham har bir mehmonimizga beradigan savolimiz faoliyatingizdagi va hayotingizdagi comebacklar haqida gapirib bersangiz. Faoliyatimdagi birinchi comeback rasmiy o'yinlarda O'zbekiston chempionatida Paxtakorda o'ynayotgan paytimda Nasaf bilan qarshida Nasaf bilan o'ynagandik. 2-1 ga yutqizayotgan paytimda adashmasam 2-0 edi adashmasam. 3-2 qilgansiz, 3-chi golni urgansiz, g'alaba golini. Zamenada o'tiruvdim, u paytda zamenada edim. Keyin to'g'risi men tushaman deb o'ylamagandim aslida. Unaqa gol urish orzusi umuman yo'q edi. Keyin zamena bo'ldi, 2-2 bo'ldi. Oxirgacha ma'lumchi 87-86 minutlarda gol urib ketganman shu paytda 3-2 ga. Shunda comeback bo'lgan. Rossiya chempionatida ham comeback qildik. O'tgan mavsum adashmasam Dinamoga qarshi o'yinda 3-2 ga 2-0 yutqizib 3-2 qilib ketgandik. Juda ham bollar ham mehmonda o'ynagandik. Juda ham zo'r o'yin bo'lgandi o'sha paytda. Hayotingizda ham qanaqadir comebacklar bo'lganmi shu paytgacha? Hayotimda bunaqa comebacklar bo'lmadim, eslolmayman to'g'risi. Yo, taekwondo sportida futbol sportiga comeback bo'lgan. Comeback intervyu loyihamiz, bu siz 3-chi mehmoni bo'ldingiz. Qisqacha bo'lsa ham o'ylaymanki, kerakli suhbat bo'ldi. Umuman shu loyihamiz, suhbat haqida fikrlaringizni aytsangiz. Avvalambor sizlarga rahmat. Bunchalik hurmat qilib meni taklif qilganingizlar uchun juda ham zo'r ko'rsatuv. Taklif qilaman hammaga. Hamma ko'rishga. Sizlarga ham faoliyatingizda omad ishlaringiz. Rahmat katta. Suhbat uchun kattakon rahmat sizga ham, rozilik bildirganingiz uchun rahmat. Nasib qilsa yaqin fursatlar ichida Yevropa top jamoalarida o'ynash shingiz tilakdoshimiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling.